Bu trayfl deganlari bekorga Instagramda trendga aylanmagan ekan. Bunaqa нежный, mazali bo'lganini bilganimda vaqtliroq tayyorlab ko'rardim. Hech qanaqa mikserlarsiz, oddiy венчик o'zida tayyorlaymiz. Tuxumimizni ustiga shakar solib, yaxshilab венчик yordamida aralashtirib olamiz. Ketidan Pure Milky firmasining bio kefirlarini ustiga soda solib, reaksiyaga kirishini kutib turamiz. Reaksiyaga kirishgandan keyin massamizni ustidan sovib olamiz. Ketidan yog', un, kakaolarni hammasini elidan o'tkazib olamiz. Yaxshilab венчик yordamida однородный massa hosil bo'lgungacha aralashtirib olamiz. Shunaqa suyuqlikdagi massa hosil bo'lishi. Massamizni pergament solingan qolipimizga quyib, duxovkaga pishirishga jo'natamiz. Pishib sovigan корж larimizni qo'limiz yoki chopper yordamida maydalab olamiz. Endi eng mazali мороженое krem tayyorlaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi Pure Milky firmasining 45 foizli qaymoqlari va сгущенный молоко ni yaxshilab shunaqa is tushib quyilgungacha mikser qilib olamiz. Shunaqa stakanlarimizga har bitta odamga bittadan qilib solib chiqamiz. Корж, пропитка, krem, malina yokida boshqa mevadan foydalanish. Shu tarzda ikki marotaba qaytarib olamiz. Eng ustki qavatiga ganash qo'yamiz. Ganash retseptini описание ga yozib qoldim. Xohishga qarab bezatamiz. Men ягода lardan foydalandim. Bu retseptni takrorlab, siz bemalol daromad qilsangiz bo'ladi. Dasturxoningizni ko'rkiga aylanadigan trayfllarimiz ham tayyor. Yoqimli ishtaha.